Hurmatli obunachilar, mana zakaslarga binoan Tiko bozorga ham keldim. Albatta akalarimiz so'rayapti. Tikolardan ham sumka qiling degan insonlar bo'lsa, so'ragan kelamiz. Talab binoan Tikolar. 2001-yilda ishlab chiqargan dehqonchilik-a, aka? Dehqonchilik. Xo'p, motor rasxoti yo'q-a? Motor rasxoti yo'q. 2002-yilda ishlab chiqarilgan ekanlar mana. Tiko so'ragan akalarimizga mana belgisi dem 2002. Mana yana bitta Tiko so'ragan akalarimizga 97-yilda ishlab chiqarilgan. Toshkent Motorsda juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motorsda mikroavtobuslardan Jaksanra 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jak Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jak M4 11 o'rindiqli va Jak M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzova texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hovovishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar, Tiko ishqozlariga propalisi ekan-da-ka? 99 akalar, mana yana bitta Tiko akalar. Dehqonchilik-a bu. 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Tikon yomonidan so'ragan akalarimizga mana baquvvatidan. Hurmatli obunachilar, Tiko so'ragan akalarimizga mana propalisi, Tikola zavod propan dokumentalni propalisi benzinda xullas 2002-2004-yilgacha bo'lgan Tikolardan sumka qildim. Yoqsa like bosib qo'yamiz akalar. Kommentariy yozsin. Savollar kommentariy yozsalar, qanaqa mashina kerak bo'lsa yozsalar, iloji bo'lsa o'shanaqa mashinalar sizlarga sumka qilib ko'rsatish harakatida bo'laman. Hammaga omad tilayman. Sog' bo'linglar, yurtlar boshlaymiz. Musofirdagi qadrdonlar assalomu alaykum deb qolamiz. O'zingiz musofirda bo'lib turib, yaqinlaringizga yoki o'g'il qiz farzandlaringizga shunaqangi kolyaskalarimiz yoki velosipedlarimizni, shunaqangi o'yinchoqlarimizni sovg'a qilish niyat qilib yursizmi? Unday bo'lsa, biz sizning orzuingiz va niyatingizni amalga oshirishda yordam beramiz. Andijon, Namangan, Farg'ona bo'ylab shaxsan o'zimiz sizning nomingizdan surpriz qilib yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmati mavjud. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling, hoziroq buyurtma bering. Hurmatli obunachilar, mana zakaslarga binoan Tiko bozorga ham keldim. Albatta akalarimiz so'rayapti. Tikolardan ham sumka qiling degan insonlar bo'lsa, so'ragan kelamiz. Talab binoan Tikolar. 90 necha deysiz? 99-yilda ishlab chiqarilgan Tiko akalar. Dehqonlardan iloji boricha ko'rsatish harakatida bo'laman. Mana benzinda ekan akalar. Olurlar yaxshi. Qo'rqasdan yurukka. Yurgani shumi? 499 ming magnetofon. Ishlayaptikana, uchib turamiz 1 minutga. Xo'p, chexol, pollik, bar, linum qilingan hamma yo'q. Mana ko'rinishlar. Zapaska bor orqada? Bor. Zapaskasi bor. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bor, tekshirib olaveradi oliyog'ida mi? Bugun bozor narx qildimi? Ha, so'rashyapti har. So'rashyapti. Nechi bir qilishdi? Biz 2 deyapti, so'rashyapti. Ha, 2000 dollar narx aytyapsiz, kami bor, ha? Kelishtirib berasiz. Qancha puli bor sizning narx puli bor? Oliyog'on, telefon qilishorsinmi? Telefon nomeringiz bo'pti. Bor. Ayting. 99. 99lik 531 9265 raqamiga qo'ng'iroq qilib so'rab kelishtirib berasiz. Xo'p aka. Afsona tilak. Tikon yomoni bor? Bo'ldi. Tikon yomoni bor ekan akalar. Yili necha aka buni? 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Tikon yomonidan so'ragan akalarimizga mana baquvvatidan. Kraskasi qanaqa buni aka? Tozami? O'shanchi yomon deyasizmi? Qatta ochadi buni. Gurzova yurgan ham qolibmiz ochishga. Benzinda. Nechta rasxod qiladi aka? 5ta bo'lsa kerak. 5ta rasxod qiladi. Kraskasi toza, 5ta rasxod qiladi ekan. Chexollar, mana qimmat chexollar. Chexol qilib qo'yilgan, polilari, linumlari, barlar, bar yo'g'i, magnetofon 800 desam 377 ming yurgan ekan. Yurgan shumi axir? 377 ming. Mana orqalar akalar. Shu ma'lumotni kutdim.
Mana holatlar akalar. Minarmon akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qilasizlar, narxini kelishtirib beradi. Qancha aka? 4000 dollar. Kami bor. Qancha qilishdi bozor? 3.5 ming dollar ko'rdi, bergangiz yo'q. 3.5 ga qo'shilsa sotasa, telefon nomeringiz 90lik. 588. 88 raqam chiqishi kerak. Motor qilmaydi, haydovchi qilmaydi. Ha, yo'q o'tadi. Bo'ldi aka. Qayerdiki? Bag'dod. Bag'dodniki. 99 akalar, mana yana bitta Tico akalar. Dehqonchilikga bu? Albatta barchamiz uchun kerak bo'ladigan traverten xizmatlarini akalarimiz taklif etadi. Xohlagan turdagi, ya'ni 21 asr talabiga to'liq javob beradi. Ranglarni xohlagan rangda tanlashingiz mumkin, xohlagan gullarni qo'yishingiz mumkin. Ustalar o'zlarida magazindan hech narsa sotib olmaysiz. O'zbekistonda qaysi burchagidan bo'lishingizdan qat'i nazar, albatta akalarimiz o'zlari tayyorlab, remont qilishib beradi. Hamda juda chiroyli holatga keltirib beradi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, afsona tibidan chiqdi desalaring bo'ldi. Yo'q. Tirishlikmi? Motor rasvot yo'qmi? Yo'q. Motor rasvot qilmaydi-a? Kraskasi qanaqa? Kraska mashinalarda bor ekan-da, unaqa kraska hisoblanmaydi. Avariya bo'lmagan? Yo'q, oldi. Balonlari yaxshi ekan-a? Jang. Yap yangi? Bo'ldi. Qilti yangi ekan akalar. Polikchi xol bar bor, magnetofon ishlaydi-a? Magnetofon to'xtasa bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bilasiz akan-a? Xo'p, orqasida kolonkalarigacha bor ekan mana. Benzinda yuradi akalar. Orqa nag'ul bilan qo'yganmisiz? Ha. Mana bunaqa joylarni ko'rar ekanmiz, top-toza ekan hammasi. Mana. Nech pul narxi? 3000 dollardan tushib berasiz. Qancha qilishdi bozor? Muncha desiz, o'shanga qarab chiqishadi-da. 2650 ga bermadi. 2650. 2650 ga berganingiz yo'q. 2800 bo'lsa berasiz. Telefon nomer? 97lik. 214-48-00. 48-00. Boshingiz. 97lik o'zingiz aytvoring, esingizda chiqdi. 97-214-48-00. Tez aytyapsiz-da o'shaning uchun. 97. Bo'ldi. Qo'ng'iroq qilishadi. Kelishib olasiz. Bunaqalari ham bor ekan. Bo'ldi. Qayerdiki bu? Bu Marlon. Marlonniki. Bozorda varanta syomka qizmaydi, to'bag'i. Qo'rqishyapti. Uchta bug'ulasiz. Yo'q, ideal degan. Kiziga bir to'pagan, aynan bitta. Yil 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar, Tico ishqbozlariga propal sayganda aka, ha? Mana propal. Dokument bormi? Dokument olmaydi mana. Xo'p, akkumulyator ham yangimi? Fari yangi. Yangi. Balon yangi. Yangi. Kraskachi. Kraska. Yangi nima deysiz? Bitta qanotda bor xolos, ha? Chixollari, polilari bo'lgan akalar, mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, muzikani o'chirib qo'yamiz. Magnitofon ishlayapti. Yurgan 436 ming yurgan. Mana orqalari, mana tom qismlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Bozorda bitta ekan bu. Yo'g'i, bozorda bittami-ka? Bozorda bitta ekan. Mana kolonkalar. Propan mana taga. Propan so'raganlarga. Nega sen so'rang aka? Ha, so'raganmi yo'q? Mana akalar, ko'rishlaringiz mumkin, polichi qo'l hamma yog'ini tanna qilib qo'yibdi. Bozorda bitta deyapti, egasi yo'q. Necha pul narxi aka? 10 ming? 4200 dollar akalar mana. Necha pul qilishdi aka bugun? 36.5 qilishdi. 3600 dollar narxi ekan, bergani yo'qsiz. Qo'shilsa sotamiz, ha? Qo'shilsa sotamiz. Yo, variantga ham beramizmi? Yo'q, faqat naqd pulga. Telefon nomer? 94lik. 433. 32. 32. 23 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar, mana. Varianti bormi? Yo'q, varianti yo'q. Yo'qmi? Bank bera olamizmi? Bank bermaydi-da bunga. Bo'ldi. Propanda qancha yuryapti aka?
600 kilometre yürüyelim bir sefer. 3000 göz atıp da gelin bana bu. Yile. 2001. 2001 yılında işte çıkarken diye kaç yıl geldi? Diye kaç yıl. Motor asfot yok ha? Yok. Motor asfot yok bana akeler. 2001 bana mikem az gitti ha? Benzinde. Benzinde. Neşte rasot kıladık ha benzinde? Beşte. Beşte rasot kıladık. Çihollar, barlar var. Poliler, magnetofon. 363 bin yürgen akeler bana. 363 bin yürgen. Расход nima endi aka bunga? Balo almashtirish kerak aka. Ta himchiski qilish kerak. Qaysi kanal aka? Afsona TV. Nech pul endi aka bu? 2,5 ming o'tib beramiz. 2,5 ming dollardan tushib beramiz, ha? Qancha qilishdi bozor? Bozor plus 2000 qilishdi. 2000 dollar narx qilishdi. Bergingiz yo'q. Qo'shilsa sotamiz 2000 ga. Telefon nomeringiz? 90lik 291 87 37. 87 37 raqamlariga kela mana qo'ng'iroq qilaverasizlar, kelishtirib beradi. Dehqonchilik mashina. Dehqonchilik. Chip chetmay qolsa kutib ham berasizmi? 1000 puli borga kutib berasizmi? Yo'q, aka. Bilmadim endi bir. Bir oy kutib berasizmi, kelishib qolsangiz? Kelishib qolsak endi ko'ramiz. Berasiz-a? Xo'p, aka bozorga bersin. Qayerda ko'z bu? Bo'lsa, bu 2002 yilda ishlab chiqarilgan ekan mana. Tiko so'ragan akalarimizga mana belgisi demi 2002. Propanda ekan-da, aka? Propanlardan metalni yangi. Ha, dak metalni yangi. Propanda bütün oldi orqalari. Suyak bütün, oldi orqa bütün. Motor asfot yo'q, ha? Yo'q, korobka, motor, xadovlar yaxshi ekan mana. Tanirovkalari bo'lgan akalar. Polilari, chihol bo'lgan, magnetofoni bor mana. Yurgani 247 ming yurgani shu aka? Mana. O'qituvchi odamniki da. Ha, o'qituvchi odamniki. Qarang, orqasini propani bo'lsa, metan bo'lsa ochib qo'yishadi. Anaqasi yo'q bo'lsa, uni yopib qo'yadi. Nimaga? Shabada kirib. Propan mana akalar, tayyor propani bor. Qancha yuradi aka? 600 yuradimi? 650 yurdi dalniga. Shunday-a? 650 km yurdi ekan akalar mana. 2002 aka. 650 km. Tikolar narxi ancha ko'tarilib qoldi. Mana. Qanchadan tushib beramiz? 2000. Atek kasi yo'q. Narxi 3000? 3000 dan tushib beramiz. Kami bor. Qancha qilishdi aka bozor? Bozor 25 qilishdi. Ko'pi bilan 25 qilishdi, ha? Bergingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer? Bunda qo'yilsa beramiz. 90. 90lik 534 81 81 51. 51 raqamlariga qo'ng'iroq qilishaveradi, kelishtirib berasiz. Qayerda ekan mashina? Rishton. Rishtonning mashinasi. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. Balolari yaxshi ekan. Xadovlari yaxshi ekan, ha? Xo'p. Chipchi yetmasa kutib beraverasizmi? Kelishib qolsangiz? Xo'p. Mana yana bitta Tiko so'ragan kelamizga 97 yilda ishlab chiqarilgan. 2000? Ha, 2000 yilda ishlab chiqarilgan. Tantratatda shunaqa odamlar. 97 akalar yili. Chihollari, polilari yaxshi mana. Magnetofon yo'q ekan, lekin 306 ming yurgan endi, bu rostmi yolg'on bilmaymiz mana. Oldini oching aka, bir ko'rayapsizmi buni? Mana o'zingiz nomingiz aka? Ko'rishlaring mumkin. Tom
Borar akalar. Motor rasxodi yo'q aka? Yo'q, rasxodi yo'q aka. 2000 so'rayapsiz. Kami bor? Ozgina o'tib beraman. 20 million qilishni bermadingiz. Qo'shilsa sotlar. Telefon nomer? 94lik. 547. 32. 32 raqamlariga mana akalar qo'ng'iroqlar bo'lsa kelishtirib beriladi. Variant bormi? Yo'q. Faqat naqd pulgami? Qayerdagi mashina? Xo'sayd. Xo'sayd-ka? Chip chetmay qolsa kutib berarsiz? Xo'baga. 96-yilda ishlab chiqarilgan mana akalar. Tiko yana bittasi. Diskalari Saka diski ekan. Mana motor. Holatlari. Rasxod yo'q aka motorda. Motor rasxodi yo'q. Balon yangimi? O'rtacha. Poliler. Mana chexol, linnom 79 ming yurgan ekan bu. Karbidachlar yangi ekan aka. Linnom ham qo'yibsiz aka. Mana. Nechta rasxod qilyapti aka benzinda? Hisoblaganingiz yo'q-a? Hisoblagan yo'q ekan akamiz. Nechta rasxod qilyapti turganda? Rasmiy normal inson bo'lsa, qo'ng'iroqlaringizlar. Kelishtirib beradi mana. Narxlarini. Nechta narx ekan? 2600 ga berib yuborasiz. 2600 kami bormi berib yuborasiz? Berib yuborasiz. Telefon nomer? 94lik. 038. 0525 raqamlariga qo'ng'iroq qilib so'rab kelishtirasiz aka. Bo'ldi, qayerdagi mashina? Farg'ona shahardagi, xo'p.